Yılbaşıga iş tushgan bugungi sinovli kunlarda mamlakatimizda kam ta'minlangan va muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Saxovatpesha insonlar, tadbirkorlar tomonidan ana shunday oilalarga markazlashtirilgan holda asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Ko'rsatilayotgan bunday e'tibordan esa ko'plab oilalar o'z minnatdorchiligini bildiryapti. Lekin ayrim kimsalar borki, ular xonadonlarga yetkazib berilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarini tarozida tortib, sifatiga e'tiroz bildirib, noshukurlik qilgan holda ijtimoiy tarmoqlar orqali yurtimiz shaniga dog' tushirmoqda. Mana produktimizni mana birinchisi shakar ekan. Mana 1 kilo kam ta'minlanganlar uchun. Mana bu yerda moy beribdi, 1 litr. Bu moyni molam ichmasa kerak u oxirgi sorti. Shu yurt tuzini yeb tuzligiga tupraydigan ana shunday kimsalarning bunday nonko'rliklari qaysi vijdon va qaysi mantiqqa to'g'ri keladi? Ana shunday damda ularga qarata ko'r bo'lsang ham ko'rnamak bo'lma degim keladi. Shu uyimizga kam ta'minlanganlar uchun produktda kelgan ekan. Shu produktdan shu olib kirgan paytimizda shu endi shu singlim Rossiya Federatsiyasiga ishga ketdi. Shu singlimni jo'natish maqsadida uni telefonga zapis qilgandim. Internetga chiqib ketib qoldi. Shuni keyin o'zim internetga tushmayman. Ko'chaga chiqib, ko'chadan eshitdim. Qanday tarqab ketganini, fikrlar bildirayotganini. Shu qilgan ishimdan afsusdaman. Men bunday bo'lib ketishini o'ylamagan edim. Prezidentimizdan, xalqimizdan uzr so'rayman. Qilgan ishimdan ming afsusdaman. Kechirishlaringizni so'rayman. Bugun turli ehtiroslarga berilib noshukurlik qiladigan emas, balki birlashadigan, bir-birimizga kamar basta bo'ladigan davr. Birlashgan mingni qipta degan gap bor xalqimizda. Shunday ekan, ko'rinmas dushman bilan kurashga ketayotgan bugungi kunda uyda qolib, yer yuzidan baloning tezda arishini so'rab duo qilaylik.